Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. O'rtoqlik uchrashuvi Real Milan bilan o'yinda comeback qildi. AQShda Real va Milan o'rtasida o'rtoqlik uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda madridliklar 3-2 hisobida g'alaba qozondi. Dastlab Fikayo Tomori va Luka Romero kiritgan gollar evaziga milanliklar hisobda oldinga chiqib olishgan edi. Biroq qirolli klubidan Federico Valverde va Vinicius 2 bo'limda gol kiritib, jamoasining comeback qilishiga yordam berdi. Messining oltin to'pni olish imkoniyati baholandi. Inter Miami hujumchisi Lionel Messi oltin to'p uchun bahsda yaqqol favorit sanalmoqda. 36 yoshli hujumchi Argentina terma jamoasi tarkibida Qatarda bo'lib o'tgan jahon chempionati g'olibiga aylandi. Shuningdek, turning eng yaxshi futbolchisi sifatida e'tirof etildi. Bundan tashqari Interning yangi futbolchisi o'tgan mavsumda PSG'ga yana bir Liga 1 chempioni bo'lishiga yordam berdi. Ispaniya nashrlarining yozishicha ekspertlar Messining oltin to'pni qo'lga kiritish ehtimolini 75% ga baholamoqda. Argentinalik futbolchi Manchester City bilan treble'ga erishgan va Chempionlar Ligasi va Premier Ligada eng yaxshi to'purarga aylangan Erling Haalanddan ancha oldinda. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Manchester United keyin variantiga qaytdi. Manchester United yana Tottenham hujumchisi Harry Kane'ni sotib olmoqchi. Shporlar hujumchisi qizilvislarning yosh boshiga qadar transfer maqsadi hisoblanardi. Tottenham Kane'ni Premier Liganing boshqa klubiga sotish imkoniyatini rad etdi va natijada Unitedning qiziqishi susaydi. Jurnalist Jamie Jacksonning yozishicha, Mankunaliklar rahbariyati yana Angliya terma jamoasini 29 yoshli forvardini sotib olish haqida o'ylagan. Transfer narxi 100 million funt sterlingga baholanmoqda. Manchesterdagi futbolchining maoshi yiliga 35 million evroni tashkil qilishi mumkin. Harry Kane uchun kurashda Münchenning Bavariyasi favorit hisoblanmoqda. Shuningdek, PSG ham unga qiziqish bildirmoqda. Ronaldo Al-Nassrning yangi mavsumdagi maqsadlari haqida gapirdi. Cristiano Ronaldo bu mavsumda Al-Nassr bilan barcha sovrinlarni qo'lga kiritish istagi borligini ma'lum qildi. Portugaliyalik bu haqda Yaponiya safarida ma'lum qildi. Biz shu yerdamiz, Yaponiyaga birinchi marta kelganimizdan juda xursandmiz. Oldinda 2 yaxshi o'yin bor va biz juda xursandmiz. Yaponlar futbolni yaxshi ko'radilar va biz bu yerda show ko'rsatish uchun keldik. Umid qilamizki, barcha sovrinlarni qo'lga kiritamiz. Biz bu qiyin bo'lishini bilamiz, lekin menimcha bizda yaxshi jamoa, yangi murabbiy, yangi o'yinchilar bor va biz ajoyib mavsumni kutmoqdamiz. Albatta, bu yil qandaydir sovrinlarni qo'lga kiritishga umid qilaman, deydi Ronaldo. PSG Icardini Galatasaroyga to'liq sotib yuboradi. Mauro Icardi to'liq vaqtda Galatasaroyga qaytadi. Insider Fabrice Romano'ning so'zlariga ko'ra, PSG bu transfer natijasida 10 million euro oladi. 2020 yilda parijliklar forvard uchun 50 million euro to'lagan edi, yana 8 million bonuslar bergan edi. Argentinalik futbolchining shartnomasi 2026-yilgacha mo'jallangan. Barcha tomonlar allaqachon hujjatlarni imzolagan. Wilfried Zaha yaqin orada Turk jamoasi bilan 3 yillik shartnoma imzolaydi. O'tgan mavsumda Icardi Galatasaray safida ijara asosida o'ynadi va klub safida 26 ta maydonga tushib, 23 ta gol urdi. Al-Hilol Lukaku uchun Chelsea'ga 50 million euro to'lashga tayyor. Chelsea Romelu Lukaku borasida Al-Hilol'dan taklif oldi. La Gazzetta dello Sport xabariga ko'ra, londonliklar hujumchining Interga o'tishi muvaffaqiyatsizlikka uchragani va Juventus bilan bog'liq noaniqlik fonida sabr toqatini yo'qota boshlagan. Saudiya klubi belgiyalik uchun 50 million euro to'lashga tayyor va ko'klar bunga rozi bo'lishini aytdi. Shu munosabat bilan Chelsea rahbarlari Lukakuga bosim o'tkazib, kelajagi haqida tezda qaror qabul qilishga undashmoqda.
Al-Hilol futbolchining o'ziga yiliga 50 million yevro to'lashga tayyor. Shartnoma tuzayotganda ham sezilarli bonus kutilmoqda. Avvalroq Lukaku Inter bilan aloqa o'rnatishga uringani, ammo milanliklar endi uni qaytarishni istamagan haqida xabarlar tarqalgan edi. Benfica Felix'ni jamoaga qaytarmoqchi. Benfica javobi Felix'ni qaytarish haqida o'ylamoqda. As nashri xabarga ko'ra, yarim himoyachi yozgi transferlar onasi tugagunga qadar yangi klub topmasa, Portugaliya klubi Felix bo'yicha taklif bilan chiqishga tayyor. Benfica Felix'ni o'ziniki deb biladi va klub muxlislari uning qaytish ehtimolidan mamnun. Shu bilan birga ta'kidlanishicha, Benfica Felix'ning transferi va futbolchining maoshini ko'tara olmaydi. Ammo klub Atletico transfer oynasi oxirigacha yon berishini kutmoqda. Felix'ning klub bilan munosabatlari taranglikcha qolmoqda va Portugaliyalik ketishdan manfaatdor. Fabinho'ning Al-Ittihodga transferi kuchuklar sababli bekor bo'lishi mumkin. Liverpool yarim himoyasi Fabinho'ning Al-Ittihodga o'tishi bekor bo'lishi mumkin deb xabar beradi Marca. Manbaga ko'ra, transferning buzilishiga itlar sabab bo'lishi mumkin. Sababi Saudiya qonunlarida mamlakatga fransuz zotiga mansub buldoglarni olib kirish taqiqlanadi. Yarim himoyachida esa bunday itlardan ikkitasi bor. Mamlakat ularni xavfli va tajovuzkor deb hisoblaydi. Al-Ittihod Fabinho'ning ikki uy hayvonlari bilan kelishiga rozi bo'lishini so'rab, hukumatga murojaat qilgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.